Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Mana bugungi bizning birinchi mavzuyimiz psixologiya fanining predmeti hisoblanadi. Bugungi mavzuyimizda quyidagi rejalar bo'yicha sizlar bilan mashg'ulotimizni olib boramiz. Birinchisi, psixologiya haqida umumiy tushuncha. Ikkinchisi, psixologiya fanining fan sifatida shakllanishi. Uchinchisi esa miya va psixika. To'rtinchisi, ong haqida tushuncha. Avvalo biz psixologiya fanining predmeti to'g'risida qisqacha to'xtalib o'tadigan bo'lsak, psixologiya fanining predmeti shaxsning psixikasi, uning psixologik xususiyatlarini tashkil qiladi. Shuningdek, shaxsning bilish jarayonlari, psixologik xususiyatlari, individual psixologik xususiyatlari va psixologik faoliyatni tashkil etadi. Psixologiya so'zining lug'aviy ma'nosi grekcha psixos, ya'ni jon, ruh degan ta'limotdan olingan bo'lib, logos esa fan degan ma'noni anglatadi. Psixologiya fan sifatida psixik faktlar, psixik qonuniyatlar, mexanizmlarni o'z ichiga qamrab oladi. Psixik faoliyatlar quyidagi jarayonlarni o'z ichiga oladi. Ya'ni bilish faoliyatlari, bilish jarayonlari, shaxsning hissiy irodaviy sohasi, shaxsning individual psixologik xususiyatlari, diqqat, nutq, faoliyat. Bilish jarayonlari esa sezgi, idrok, xotira, xayol, tafakkur. Shaxsning irodaviy sohasi esa hissiyot va iroda. Shaxsning individual psixologik xususiyatlari, temperament, xarakter, qobiliyat. Ya'ni shaxsning bilish faoliyati, bilish jarayonlari, irodaviy sifatlari, individual psixologik xususiyatlari har biri bir-biriga chambarchas bog'liq bo'lib, har bir faoliyatni amalga oshirishda bir-birini o'rin to'ldirib, bir-birini to'ldirib borish xususiyatiga ega. Psixikaning paydo bo'lishining asosiy shakllari juda ko'p adabiyotlarda turlicha talqin qilingan. Lekin psixologiya fanida eng asosiy nazariyalardan biri, ya'ni Gamezo va Damashenkolarning Atlas va psixologiya nomli qo'llanmasida eng optimal ifodalar berilgan. Ya'ni psixikaning paydo bo'lishining asosiy shakllari va ularning o'zaro bog'liqligini jarayonlar bilan, shaxsning xususiyatlari bilan, holatlari bilan tushuntirib beriladi. Ya'ni bu yerda eng asosiy e'tiborni bilish, ya'ni bilishdagi eng asosiy jarayonlar: sezgi, idrok, xotira, xayol, tafakkur, nutq va diqqatni bog'lab beradi. Ko'z oldimizga tasavvur qilamizki, har bitta jarayonni eng boshidan eng oxirgacha bo'lgan holatda sezgi sezadi, oxiri tafakkur bilan yakunlanadi. Ya'ni har bir jarayonni boshqarishda psixik jarayonlar o'z aloqadorligini, bog'liqligini ko'rsatib beradi. Endi holatlarni aytib o'tadigan bo'lsak, holatlarda shaxsda birinchi bor qiziqish paydo bo'ladi. Shu holatga qarab kayfiyat shakllanadi. Inson ana shu kayfiyatdagi holatdan kelib chiqib, ishonuvchanlik, shubhalanish, apatiya, simpatiya, tushkunlik va boshqa psixik holatlarni boshidan kechiradi. Shaxsning xususiyatlari esa bu holatlardan kelib chiqib, inson bevosita yo'nalganligini ko'rsatib beradi. Bu yo'nalganlik esa shaxsda temperament, xarakter, qobiliyatni shakllantiradi. Shaxsning irodaviy sifatlari, ya'ni juda ko'p adabiyotlarda keltirilgandek, hissiy irodaviy holatlari esa iroda bilan, hissiyot bilan bog'liq holda kechadi. Ya'ni har bitta jarayonga nisbatan o'zimizning emotsional holatimizni ifodalasak, unga nisbatan irodaviy sifatlarimiz namoyon bo'lib boradi. Bizning o'zbek milliy adabiyotlarida, umuman milliy psixologiyamizda professor Davlet Shinning talqini, psixologiya to'g'risidagi nazariyalari o'ziga xos ahamiyatga ega. Jumladan, Davlet Shinning fikricha psixikaga umuman jahon psixologiyasi e'tirofidan tashqari o'ziga xos bo'lgan nazariyani ishlab chiqqan. Ya'ni oliy darajadagi materiyaning, ya'ni miyaning xususiyati tushunilib, u obyektiv bog'liq aks ettirilishida namoyon bo'ladi. Subyekt faoliyatini ma'lum maqsad asosida yo'naltiradi hamda xulq-atvor negizida shakllanadi. Professor Vasiliy Kanimov fikricha esa, psixika inson ruhiyatining shunday holatiki, u tashqi olamni ongli tarzda aks ettirishimizni, ya'ni bilishimiz, anglashimizni ta'minlaydi. Professor Ergash G'oziyev nazariyasida esa, u psixikaning asosiy bilish jarayonlaridan bog'liq tushuntirishga alohida e'tibor qaratiladi. Aks ettirish jarayonini quyidagicha ifodalash mumkin. Psixikadagi eng asosiy funksiya
Birincisi aks ettiriş bo'lsa, ikincisi esa xulq-atvorni nazorat qilish. Bilim, tajribani o'zlashtirishda inson bir dastlabki aks ettirsa, keyinchalik uni xulq-atvorda nazorat qilib boradi. O'qish faoliyatida ham har bir o'qituvchining aytilgan fikrini talaba aks ettiradi. Ana shu asosida esa unda xulq-atvor shakllanib boradi. Psixik aks ettirish quyidagi xususiyatlarga ega. Ya'ni obyektiv borliqni to'g'ri aks ettirish imkoniyatini beradi. Shaxsning faoliyati davomida mukammallikka erishib boradi. Doimo rivojlanib va takomillashib boradi. Shaxsning individualligi orqali namoyon bo'ladi. Endi aks ettirishda yana bir asosiy jarayonlarimizdan to'xtalib o'tadigan bo'lsak, animizm, ya'ni anima jon degan ma'noni anglatadi. Jon o'z mohiyatiga ko'ra olovsimon chuqurdan iborat ekanligi Geraklit tomonidan talqin qilinadi. Yoki olovsimon atomdan iboratligi Demokrit tomonidan ta'kidlangan. Yana bir allomalarimizdan, ya'ni Platon ideyalar tuxumi bo'ladi degan g'oyalari psixologik fikr taraqqiyotiga juda katta hissa qo'shdi. Platon ta'limotiga ko'ra ideyalar, ya'ni g'oyalar mohiyati abadiy va o'zgarmas. Ularning tabiiy olamdan tashqarida oliy olam mavjud bo'lib, ularni odam ko'zi bilan ko'ra olmaydi. Platon yana dualizm oqimining asoschisi hisoblanib, dualizm so'zini ikki yoqlamalik yoki ikki mustaqil fikr degan ma'noni anglatadi. Dualizm ta'limotini mazmun mohiyatini esa Platon atroflicha ta'qin qilib, moddiy va ruhiy tana psixikaning bir-biriga bog'liq bo'lmagan holda mavjud bo'lib, azaldan qarama-qarshi narsalar deb tushuntiradi. Arastu esa kishilik tafakkur tarixida birinchi bo'lib ruh va jon tananing ajralmasligini isbotlab beradi. Unga ko'ra jon qismlarga bo'linmaydi. U faoliyatimiz davomida oziqlanadi, harakatga keltiradi, aql idrokni tushuntirib beradi. Birinchi qobiliyatlar o'simlik uchun, ikkinchisi esa hayvonlarga, to'rtinchisi esa insonlarga tegishli ekanligini Arastu o'z ta'limotida keltirib o'tadi. Psixologiya fan sifatida yuzaga kelishida juda ko'p nazariyalarni, juda ko'p talqinlarni keltirib o'tilgan. Shu bilan birga psixologiyaning bosqichlari namoyon bo'lib boradi. Birinchi bosqichda psixologiya jon haqidagi fan, ya'ni bundan 2500 yil oldin paydo bo'lgan, ya'ni inson hayotidagi barcha narsalar, tushunchalarni, tushunarsiz hodisalarni jon, ruh bilan tushuntirishga harakat qilinadi. Ikkinchi bosqichda esa psixologiya ong haqidagi fan sifatida 17. asrda tabiiy fanlar rivojlanishi bilan boshlanadi. Fikrlash, xohlash, his qilish, qobiliyatni ong deb atash, o'z-o'zini kuzatish, o'z-o'zini anglash metodlari orqali tushuntirib beriladi. 3-chi bosqichda esa psixologiya xulq-atvor haqidagi fan, ya'ni 19. asrdan boshlanadi. Psixologiyaning bu davrdagi fan sifatida shakllanishida Yevropa olimlarining o'ziga xos hissalari katta hisoblanadi. 4-chi bosqichda esa psixologiyaning psixologiya tarkibida psixikaning mexanizmlari, qonuniyatlari va faktlarini o'rganuvchi fan sifatida shakllanadi. Dunyoni anglashda materialistik nuqtai nazardan qarash shakllangan bu hisoblanadi. Psixologiya fanining ilmiy asosga qurilishida ingliz olimi Gobbsning o'ziga xos nazariyalar alohida o'rin tutadi. Ya'ni uni ruhni mutlaqo rad etib, mexanik harakatni yagona voqelik deb atashga harakat qiladi. Niderlandiyalik olim Spinoza esa ongga ta'rif berib, ya'ni determinizm nuqtai nazaridan, ya'ni lotincha determinatsiya, ya'ni tamoyilning eng, ya'ni tabiat, jamiyat hodisalarining, shu jumladan psixik hodisalarning obyektiv sabablar bilan bog'lab tushuntirishga harakat qiladi va buni keng targ'ibotini olib boradi. Shu bilan birga mana ingliz tadqiqotchisi Charles Bell va fransuz François Magendie esa harakat nervlari o'rtasidagi tafovut bilan psixikani tushuntirib berishga harakat qiladi. Ya'ni harakat nervlari har bitta qilinadigan harakatimiz bevosita psixika bilan bog'liq, ya'ni sezish jarayonlari bilan bog'liq. Sezgi har bitta harakatni boshqarib borishi nerv jarayonlarini, harakat nervlarini boshqarishini tushuntirib beradi. Bu esa shu bilan birga u reflektor nazariyasini taqin qilib, reflektor turlarini fanga olib kiradi. Psixikadagi psixik jarayon, holat, xususiyat bir-birini to'ldirib boradi. Aql idrokni shakllantirib borishini har bitta dars jarayonida kuzatib borishingiz mumkin. Miyaning tanaga bo'lgan nisbati. Kit miyasining tanasining nisbati 20 mingdan bir qismi. Fil miyasining tanasiga nisbatan 400dan bir qismi. Maymun miyasining tanasiga nisbatan 100dan bir qismi. Odam miyasining tanasiga nisbati
46'dan 1. Yani bu degeni tirik organizmning asosiy qismlaridan bittasini miya tashkil qilsa, organizmni to'liq boshqaruvchi miya ana shu tarkibiy qismlarni har bir negiziga kirib borib, harakatga keltirib boradi. Inson bosh miyasi hayvon miyasidan farqli jihatlari quyidagilardan iborat. Odam miyasi 1400 gramni tashkil etadi. 1400 gram. Ya'ni tasavvur qiling, orqa miyadan to o'sha dumg'aza qismigacha bo'lgan qismgacha inson miyasini tashkil qiladi. Ya'ni organizmdagi har bitta harakatni, muskul harakatini, sezish sezgilarini, his qilishni, tafakkurni har bittasini inson bosh miyasi boshqarib boradi. Ot miyasi yoki mana gorilla miyasi, ho'kiz miyasi quli keltirib o'tilgan. Odam miyasi tuzilishi. Odamning bosh miyasi kishi psixikasining o'ziga xos takrorlanmas murakkab organ hisoblanib, u katta yarim sharlar, miyacha, oraliq miya, o'rta miya, uzunchoq miyadan iborat. Bosh miya orqa miya bilan markaziy nerv tuzilmasini tashkil qilib, odam organizmidagi barcha organlarining o'zaro faoliyati, bir-bir bilan bog'lanishini hamda uning tashqi muhit bilan bo'ladigan aloqasini ta'minlaydi. Refleks endi mana shu insonning markaziy nerv tizimasidagi faoliyatlar bilan birga yana bir psixik faoliyatga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, bu reflekslar. Shaxs insonning organizmining tashqi va ichki ta'sirlarga markaziy nerv tizimi orqali bergan javob reaksiyasi bu refleks hisoblanadi. Shaxsni insonning shartli va shartsiz reflekslari mavjud. Bu reflekslar ga batafsil keyingi mavzularimizda to'xtalib o'tamiz. Inson hayotida reflekslarni yuqori baholab, Sechenov tomonidan ongli va ongsiz xatti-harakatlarni boshqarishda, amalga oshirishda shartli va shartsiz reflekslar bir-biriga chambarchas bog'liqligini isbotlab bergan. Yana bir holat to'g'risida, ya'ni refleksdagi reflektor xatti-harakat, ya'ni reflektor akt to'g'risida ham to'xtalib o'tamiz. Bu yerda reflektor aktni 3 bo'g'imga ajratamiz. Birinchi bo'g'imda sezayotgan to'pning ta'sirlanishi va nerv qo'zg'alishiga aylanadi. Ya'ni har bitta ta'sir insonni harakatga keltirish uchun ana shu qo'zg'alish markaziga ta'sir etishni nerv qo'zg'alishi deb aytiladi. Ikkinchisi, qo'zg'alish va tormozlash jarayonlar asosida o'ziga xos ravishda axborotni qayta ishlash, qaror qabul qilishni ro'y beradi. Bu yerda bevosita tafakkur jarayonidan bog'liq holda har bir jarayonni aks ettirib, nutqda uzatib beradi. Buyruqni amalga oshiruvchi organlarga, ya'ni buyruqni amalga oshiruvchi organlarga uzatish. Ya'ni bu yerda har bitta xatti-harakatni harakatga aylantirib, muskul va muskullar aro sezgiga uzatiladi. Ya'ni tasavvur qilamizki, oddiy bir qadam bosish yoki qo'lni xatti-harakatga keltirish uchun, ya'ni shu muskullarga sezgilar ma'lumot beradi va harakatga keltiradi. Endi reflektor xatti-harakatlarni nima harakatga keltiradi degan yana bir o'rinli savol tug'iladi. Bu yerda analizatorlar asosiy harakatga keltiradi. Ya'ni analizatorlar sezgini bosh miyaga yetkazib beruvchi asosiy faoliyatini amalga oshiruvchi nerv to'qimalari hisoblanadi. Bu nerv fiziologik apparat bo'lib, periferiyadagi nerv uchidan, ya'ni reseptor. Ya'ni reseptorniga yana bir to'xtalib o'tib ketamiz. Shu yerda reseptor teri sezgisidagi ma'lumotni qabul qiluvchi reseptor hisoblanadi. Ya'ni sezuvchi reseptordan sezuvchi nervdan va bosh miya qobig'ining tegishli qo'zg'atuvchisini qabul qiluvchi sohasidan iborat hisoblanadi. Inson miyasining funksional tuzilishini 3 blokka ajratish mumkin. Birinchi blok energetik blok. Ya'ni energetik blok harakatga keltiruvchi blok. Ikkinchi blok axborotlarni qabul qilish, tafakkur bilan bog'liq bo'lgan blok. Uchinchisi esa faoliyatni dasturlashtirish, boshqarish va nazorat qilish. Inson bosh miyasi, miya katta yarim sharlarining ixtisoslashgan funksiyalarining mavjudligi haqida ma'lumotlarni quyidagi jadvallarda aniq ko'rsatib berilgan. Chap yarim shar, xronologik tarkib, xarita va chizmalarni o'qish, nomlarni izlarni belgilarni yodda saqlash, nutq faoliyatining mohiyatini his etish, olamni xursandchilikda osoyishta ko'rish, batafsil idrok qila olish. O'ng yarim shar esa o'tayotgan vaqt, aniq makon, vaqtni, makonni idrok qilishdan iborat. Tasavvurlar, aniq voqealarni yodda saqlab qolish, emotsional holatni idrok qilish, olamni g'amgin holda ko'rish. O'ng birinchi xossasi bu anglash. Ikkinchisi esa obyekt bilan subyekt o'rtasidagi aniq farq va tafovutlarni anglay olish, menni aks ettira olish.
Ongning uchinchi xossasi esa ong yordamida odamning maqsadini ko'zlash, faoliyatini amalga oshirish. To'rtinchisi esa ongning asosan turli munosabatlarda ongli ravishda his-tuyg'ularini yuzaga kelishi va uni boshqara olish. Ong bilan birga insonda ongsizlik holatlari bor. Bu jarayonlar bevosita ong bilan o'rin almashgan holda mehnat faoliyatida, o'qish faoliyatida, uyqu faoliyatida, tush ko'rish jarayonida, har bitta jarayonda ongni to'ldiruvchi sifatida ongsizlik, ongsizlik jarayonlari vujudga kelib boradi. Bu ongsizlik, ongsizlik jarayonlari keyingi mavzularda sizlarga batafsil to'xtalib o'tamiz. Bugungi mavzuyimizning asosiy mazmuni mana shundan iborat. Ma'lumotlarni, adabiyotlarni, qo'shimcha materiallarni masofaviy ta'lim orqali olishingiz mumkin.